Gazni reshotkasini tozalash endi muammo emas. Anti-jirli salfetka yordamida gaz reshotkasini kuch ketkazmasdan 10 soniyada tozalaymiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi shunaqa kir bo'lib ketgan reshotka, salfetka va babi kislorodniy очистители. Qog'ozli salfetka emas, lattali salfetkadan foydalanishingiz kerak. Agar sizda unaqa salfetka yo'q bo'lsa, bintdan foydalanishingiz mumkin. Salfetkani uzun lenta shaklida kesib olamiz va videoda ko'rsatib o'tganimdek reshotkani hamma joyiga o'rab chiqamiz. Ужаски noladagi bintga o'ralgan mumyolaga o'xshab reshotkamiz ham tayyor bo'ladi. Endi bitta idishga babi kislorodniy очистительdan solamiz. Ustiga qaynab shaqillab turgan suvimizni quyamiz. Qaynoq suv babi bilan yaxshilab reaksiyaga kirishib, babi erigandan keyin uni reshotkani hamma joyidan quyib chiqamiz. Salfetkamiz o'ziga babili suvni yaxshilab shimib olishi kerak. Endi uni salofan paketga solamiz va 3-4 soatga olib qo'yamiz. Iloji bo'lsa kechqurun qilib ertalabgacha qoldirsangiz yana ham yaxshi bo'ladi. Bu vaqt ichida reshotkadagi hamma kir, chirklar erib yumshab ketadi va endi uni bir martagina simchotkada yuvib tashlasangiz bo'ldi, top-toza bo'ladi. Ishonavering, bundan oldin bu reshotkamni har xil usullarda tozalab ko'rganman, lekin hech qaysi bir natija bermagan. Aytgancha, agar gazingiz reshotkasi qop-qora bo'lib chirklaringiz kuyib ketgan bo'lsa, unda gazni bitta kuydirib, undan keyin shu usulni qo'llashingizni maslahat beraman. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang.